Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar. Bugun yana parallel kompyuter arxitekturasi va dasturlash fanidan navbatdagi ma'ruzamiz. Ya'ni bugungi mavzuimiz ham juda qiziqarli. Ya'ni GPU arxitekturasi, ya'ni GPU bilan CPUni farqini o'rganamiz va nimaga CPUdan ketma-ket, qadamma-qadam GPUga o'tish etaplarini nima sababdan bunday bo'layotganini ham tushuntirishga harakat qilaman. Hop, boshlaylik endi. Birinchi o'rinda CPU va GPU farqlari. Ya'ni CPU bu markaziy protsessor, grafik protsessor esa bu GPU deyiladi. Ya'ni nimaga CPUdan ketma-ket, qadamma-qadam, poetapniy biz CPU, GPUga o'tyapmiz, shularni ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda xususiyatlarni ko'rib chiqamiz. Ya'ni CPU nimalardan tashkil topgan? To'rt va undan ko'p, ya'ni o'sha o'tgan darsimizda aytganimizdek 16 deyilgan bitta misolda, lekin o'sha 128 yadrogacha bo'lgan murakkab, kuchli va yadrolardan tashkil topgan deyapti. Ketma-ket ishlov berish optimallashtirilgan, katta kesh xotiralar va murakkab boshqaruv tizimi bor deyapti. Yuqori chastota va samarali branch prediction bor deyapti. Endi GPU xususiyati tayyorlaydigan bo'lsak, minglab kichik va oddiy yadrolar deyapti. Parallel hisoblash uchun optimallashtirilgan CIMD, ya'ni arxitekturasi tatbiq qilingan va maksimal o'tkazuvchanlik va throughputdan iborat. Ya'ni CPU kechikish kamaytirishga oid maqsad, GPU esa maksimal o'tkazuvchanlikka yo'naltirilgan. Bu maksimal o'tkazuvchanlikka yo'naltirilgan nima deyiladi? Ya'ni потoklar orqali throughput, ya'ni o'sha обмен данных, ma'lumotlar almashuvi deymiz. Ma'lumotlar almashuvi juda bitta mukammallashtirilgan, optimallashtirilgan. Shuning uchun hozirgi kunda ma'lumotlar omborining kengayishi, ma'lumotlar omborining ko'payishi va hozirgi kundagi zamon talabidagi ma'lum bir dasturlarni murakkablashtirish hisobiga именно hozirgi kunda shu GPU asosiy juda katta rolni o'ynab kelmoqda. Ho'p, ushbu diagrammamizda endi ushbu rasmimizda o'sha CPU va GPU yadrolar tuzish taqqoslanadi. Misol uchun mana CPUni ko'ryapsiz. GPUni ham mana yadrolar sonini ham nazarda tutish mumkinki, mana bu yoqda именно yadrolar soni kolичествосini ham ko'rib o'tishingiz mumkin. Xo'p, GPU arxitekturasini, ya'ni CMD arxitekturasi deyapmiz. Ya'ni o'sha Single Instruction Multiple Date arxitekturasi, bu o'sha bitta instruksiya bir vaqtda ko'plab ma'lumotlar bajariladi deyapti. Bu yoqda asosiy o'sha ko'p yadroli bo'lgan o'sha streaming multiprosessor bloklari bor. Har bir CMda ko'plab CPU yadrolari bor, CUDA yadrolari bor va Worm 32 guruh client ishlatiladi. Xotira tizimida o'sha turli xil xotira tizimi bor, global xotira, shared xotira, konstant va texture xotirasi va registr fayl xotiralari. Endi nima aytadi CUDA yadrolar turi? Mana shunga ozgina izoh berib ketay. CUDA yadrolari nima degani? Nvidia kompaniyasi hozir bilamizki, IT bozorida, IT texnika bozorida juda ko'p GPUlar taqdim qilingan, lekin eng asosiy GPU hozirgi kunda dunyoni zabt etgan GPUlardan biri bu firma Nvidia kompaniyasi hisoblanadi. Ya'ni Nvidia kompaniyasi hozirgi kunda CUDA yadrolar asosida yaratilgan GPUlarni taqdim qilmoqda. Bu desktoplar uchun отдельный texnologiyalarda, server kompyuterlar uchun отдельный texnologiyalarda olib borilmoqda. Xo'p, CPU ishlash tamoyili, ya'ni CPU murakkab boshqaruv logikasi bor, katta kesh xotiralar bilan. Endi katta kesh xotirada bu yoqda umumiy aytilmoqda, lekin bilamizki, kesh xotiralar 3 ga bo'linadigan bo'lsa, L1, L2, 3 ga L3 ga bo'linadigan bo'lsa, o'sha uchalasida eng tez ishlaydigan L1 bo'ladi. Ya'ni nimagaki? Protsessorga, asosiy logik protsessorga yaqin bo'ladi. Lekin o'shani xotirasi L3 ga nisbatan 2-3 barobar kam bo'ladi. Chunki texnik joy imkoniyati bo'lmaydi. Lekin tezlik darajasida ancha tez. GPU ishlash tamoyili, ya'ni oddiy boshqa logikasi bilan ko'plab yadrolar parallel ishlatiladi. U ma'lumotlar parallelligini asosida ishlaydi va SIMT, Single Instruction MD, Multiple Threads modeldan foydalaniladi deyapti. Xo'p, CUDA va OpenCL. CUDA dasturlashning GPUdasidan ikki xil yo'li. Ya'ni CUDA bu отдельный qurilma va отдельный firma, ya'ni bitta ma'lum bir firmaga tegishli. Endi OpenCL framework bor. Nimaligini uni tushuntirib o'tib ketaman, lekin birinchi o'rinda ozgina CUDA haqida mana aytib o'tilgandek, CUDA tarixini gapiradigan bo'lsak, Nvidia tomonidan 2007-yil ishlab chiqarilgan deyapti. Ular GPUlar uchun umumiy maqsadli hisoblanish osonlashtirgan, ya'ni 2007-yil birinchi versiyasi va C va C++ ga o'xshash til bilan yoziladi. Kuchli xonalar ekosistemasi, ekotizimi bor.
Afzalliklari albatta yuqori samaradorlik optimallash faqat Nvidia GPUlarda ishlaydi. Bu afzalligi emas, buni kamchilik deb ham aytishim mumkin. Chunki faqat Nvidia kompaniyasiga tegishli. Nimaga AMD emas yoki boshqa? Albatta, именно shu CUDA texnologiyasi Nvidiaga qo'yilgan. Kuchli dasturlash vositalari TensorFlow, PyTorch kabi AI kutubxonalarni tinimsiz qo'llab-quvvatlash imkoniyati bor. OpenCL nima? OpenCL bu Apple va Grok Group tomonidan yaratilgan OpenCL framework standart hisoblanadi. Ya'ni 2008 yilda taqdim etilgan va barcha ishlab chiqaruvchilar, e'tibor bering, barcha ishlab chiqaruvchilar tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Ko'p platformali. Ya'ni Nvidia'da ham ishlaydi, AMD GPUlarda, Intel GPUlarda ham, Intel CPUlarda ham va ARM protsessorlarda ham ishlaydi. Ya'ni bundan e'tibor beringki, bu nafaqat GPU, nafaqat GPU, ya'ni qo'shimchasiga CPUni ham birga ishlatish imkoniyati bor. Ma'lum bir muammolar hal qilish. OpenCL bilan CUDAni taqqosladi, ya'ni CUDAni samaradorlik 10 barobar ko'proq deyapti. Platformalar OpenCL platformalari 5 darajada ko'p deyapti va market shareda imенно AI va machine learning sohalarida CUDAning bozor ulushi 70% dan ortiq deyapti. Ya'ni CUDA yuqori samaradorlik optimallar dasturini ta'minlaydi. Ammo faqat Nvidia qurilmalari, OpenCL esa ko'p qurilma. Lekin bu yerda nyuanslari bor. A, Nyuans shundan iboratki, CUDA bitta firmaga tegishli bo'lgani bilan uni o'zini zo'r kutubxona ekosistemasi bor. Bu oddiy foydalanuvchilar uchun ham juda foydali bo'ladi. Ya'ni birinchi marta qadam qo'yib turgan, bu sohaga qadam qo'yib turganlar uchun foydali bo'ladi. OpenCL esa framework bo'lgani uchun bu albatta dasturlash texnologiyasida juda katta malakaviy talab qilinadi. Bu yoqda oddiy foydalanuvchilar uchun, oddiy adminlar uchun bu ozgina muammo olib keladi va ikkinchisi OpenCL bitta plyusi aytganimdek ham CUDA ham GPU ham CPUni ishlatishi bu ma'lum bir yo'nalishlarda CUDAga tenglashish imkoniyatini olib keladi. Mana bu yoqda o'sha kernel funksiyasi borligi, iyerarxiyasi va xotira boshqaruvi borligi ko'rsatib o'tilmoqda. Fichar asosli modellar, ya'ni platforma va qurilmalar tanlash, bu yoqda именно o'sha ko'ryapsiz dasturiy modullarda platformalarni aniqlash, qurilmalarni aniqlash, kontent, JIT kompilyatsiyasi kerak bo'ladi. Bu yerda kernel kodlar runtime'da kompilyasiya qilinadi deyapti. Nimaga kompilyasiya qilinishini bilamizki, biz yozib turgan, xohlagan dasturlashda yozgan dasturingiz mashina tiliga kompilyasiya qilinishida bilamizki, mashina tili bu 0 va 1lardan tashkil topgan bo'ladi. Xo'p, amaliy misollar, birinchi o'rinda sun'iy intellektda GPU roli. Hozirgi kunda agar GPU, ya'ni Nvidia GPUlari CUDA texnologiyasi bo'lmaganda hozirgi kunda sun'iy intellekt bunchalik darajada rivojlanmagan bo'lardi. Chunki har bitta sun'iy intellektda qilinayotgan amallar, har bitta qilinayotgan vazifalar va realizatsiya qilib bajarilgan hammasi Nvidia orqali. Mana deep learningda o'sha GPUlar neyron tarmoq o'rgatishga nisbatan 10 va 100 marta tezroq ishlaydi-da, tezlashli. Lekin bitta narsa bor, data soni ko'p bo'lsa, CPUlar ko'p hollarda u nima deydi, analiz qilishga, ya'ni tahlil qilishdan bosh tortadi, ya'ni отказ beradi. Bu именно dasturlash texnologiyasini ishlab turganlar juda yaxshi biladi. Professional AI'da, ya'ni o'sha serverlarda o'sha Nvidia, Tesla va 100 va H100 GPUlari AI hisoblash industriyasidan hisoblanadi. Ular mass tensor yadrolari va mixed precision hisoblashni qo'llaydi. Ya'ni tensor yadrolar asosida ba'zi bir hollarda ba'zi foydalanuvchilarimiz serverlardan resurslar ijaraga olishadi. Ijaraga olishganda o'sha ma'lum bir resurslarni mana Tesla va O100 A100 misol uchun Google Cloud platformasini oladigan bo'lsangiz, o'shanda shu nimalarni Nvidialarni ko'rishingiz mumkin. AI kutubxona, ya'ni CUDA asosida ishlaydigan o'sha TensorFlow, PyTorch, Keras kabi kutubxonalar GPU akseleratorni avtomat ravishda ishlatadi va dasturchilar uchun GPUni oson qiladi. Bu yoqda avtomat tarzda ishlatadi deyapti. Yo'q, unaqa emas. Siz CUDAni o'zingizga o'rnatganingizdan keyin albatta birinchi o'rinda qurilmangiz Nvidia qurilmasida CUDA borligini uni ma'lum bir platforma orqali tekshirishingiz kerak. Tekshirganingizdan keyin agar bor bo'lgandagina ma'lum bir kutubxonalarni nastroykalar, ya'ni sozlamalarni amalga oshirishingiz shart. Agar u sozlamalarni amalga oshirmasangiz, sizda hatto 50-90 oxirgi o'sha desktop Nvidialar bo'lganda ham
farqi yo'q. Baribir qo'llab ishlanmaydi. Именно sun'iy intellekt asosida ishlanmaydi. Xo'p, grafika o'yinlar uchun deyapti. Real time ray tracing, ya'ni o'sha Nvidia RTX seriyasi GPUlar uchun o'sha yadrolarda real vaqtda ray tracing amalga oshirishi. Bu texnologiyalar yorug'lik va soyalarni fizik jihatdan to'g'ri simulyatsiyani ta'minlaydi. Ya'ni o'sha dedikatsiya RTL yadrolar, optik ray tracing engine va direct ray tracingni qo'llab-quvvatlash. Sherid dasturlashda, ya'ni o'sha zamonaviy grafikda murakkab vizual effektlar sherid dasturlar orqali yaratiladi. JSL, OpenJSL va XLSL DirectX tillarni, Vertex Fragment kompyuter sheritlarini qo'llab-quvvatlash imkoniyati bor. Bu bizga o'sha 3D grafikalarni yaratishda va grafika sohasida ishlashda juda katta imkoniyatlar yaratiladi. Zamonaviy modellarni o'rgatish jarayonida GPU klasterlarni ishlatilishi, ya'ni o'sha ma'lum bir ko'rib turganingizdek rasmlardagi o'sha klasterlarni jinni-jinni misol qilib ko'rsatilgan. Misol uchun mana bu yerda bu rasmda deyapti, ChatGPT kabi katta tillarni o'rgatish uchun yuzlab GPUdan iborat klasterlar ko'rsatilgan. GPU yordamida video tasvirni tezkor qaytarish, ya'ni video kodlar dekodlash, ya'ni hardware esa o'sha video dekoderlarda formatlarda tanlanishi va yangi parametr paydo bo'lishini asosida bu GPUlar именно CUDA yadroli GPUlar albatta qo'llab-quvvatlanishi. AI upscaling, ya'ni o'sha DLSS va FSR texnologiyalari yordamida video sifatini oshirish mumkin. Real time effect, ya'ni OpenCL va CUDA yordamida video effektlar qilish mumkin deyapti. Va live streaming. Hozirgi kunda nimaga OpenCL CUDA deyapti? Sababi hozirgi kundagi yangi protsessorlarimiz ham CUDA texnologiyasidagi GPUlarimiz ham hammasi agar birgalikda gibridniy asosda ishlashini asosida biz juda ko'p grafitskiy dasturlardagi katta imkoniyatlarga erishamiz. Har doim ham CUDA asosli GPUlar yoki ma'lum bir GPUlarni nagruzkaga berolmasdan, ya'ni yuk bo'lolmasdan CPUlarga ham ma'lum bir nagruzkani berishimiz imkoniyati bo'ladi. Va kelajak istiqbollari o'sha 2024-5-yil CSL va boshqa yuqori GPU dasturlashtirma keng qo'llanib boshlanishi, 26-27da Quantum GPU gibridni kutmoqdamiz paydo bo'lishini va neuromorphic computing tizimi, ya'ni neuromorphic chiplarni, protsessorlarni paydo bo'lishini kutilmoqda. 2028-yildan keyingi davrlarda esa ko'p platforma samarali GPU hisoblash tizimi. Misol uchun, bunga hozir nima qiladigan bo'lsak, hozirgi desktopni nimani oladigan bo'lsak, man sizga bitta info bermoqchiman. Aytdikki, bitta GPUda minglab yadrolar bo'ladi. Misol uchun 50-90 desktopni variantini oladigan bo'lsangiz, unda 21 mingga yaqin, 21 mingdan ko'proq 21 mingdan ko'proq yadrolar bor. Buni tasavvur qilasizmi? 21 mingta yadro bitta protsessorda. Bu degani juda katta imkoniyat, juda katta ma'lumotlar omborini maydalab turib, vazifalar sonini, katta vazifani mayda vazifalarga ajratib turib, juda enta vaqt yig'adi, millisekundlar asosida amalga oshirish mumkin. Mana bu yerda arxitekturani o'sha xulosa beradigan bo'lsak, o'sha farqlarni tushuntirib berdik. Grafik sohalar GPUni inqilobiy roli, kelajakda GPU hisoblashni ya'ni cloud sistemasida, edge computing sistemasida ham именно CUDA texnologiya, OpenCL frameworklarini afzalliklarini bu yoqda sanab o'tilgan. Albatta, bu darsimizda shu GPU va CPUlarda farqlarni tushuntirishga harakat qildik. Darsimiz yoqqan bo'lsa va darsimiz mobaynida qanaqadir savollar bo'lib turgan bo'lsa, albatta platformaga yoki pochta orqali bizga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi dars